Motorlarni yana bir bor tanishtirib o'taman. Chexiyaning 250 кубовый водяной motorimiz. Narxi 6 million so'm, коробка sidan motor, seriya motor chiqadi. Sertifikatlari mana, 250 kubali sertifikatlari. Масло degan joyi mana bu bo'ladi. Chexiyaning motorimiz воздушный 200 200 talik. Ichidan chiqargan narsasi tepki, скоростной рычаг, bobina, kommutator, зарядочный реле chiqadi ichidan. Narxi 4 million so'm, kelishtirib beramiz. Isco 200 кубовый motorimiz. Ichidan chiqadigan narsasi tepki, скоростной рычаг chiqadi. Narxi 3 million 800 ming so'm. Xo'p, Kawasaki motorimiz, 125 kubali Kawasaki motorimiz. Цепь li распредвал i 49 кубовый deb yozdirilgan. Narxi 2 million 300 ming so'm. Loncin 210 motor 5 star. Коробка sida motor, seli motor chiqadi. Narxi 5 million so'm, kelishtirib beramiz. Kelaverasizlar, hammalaringni do'konda kutib qolamiz.